Assalomu alaykum hammaga. Retseptlar kolleksiyasiga xush kelibsizlar. Bugun sizlarga achchiqqina, xushbo'y, mazali yaponski salatni oson yo'lida va mazali usulda ko'rsatib bermoqchiman. Bismillohir rahmonir rahim deb birinchi 400 gram go'shtimizni qaynatib pishirib olamiz. 40 minut pishirasizlar. Tuz, ziravorlar solmasdan pishirasizlar. Mana pishib chiqqanidan keyin olib bunu somoncha shaklda to'g'rab olamiz. Uzun choro somoncha shaklda bo'lishi kerak. Iloji boricha bir xil shaklda to'g'rashga harakat qilinglar. Shunda salatingiz chiroyli restoranbop bo'lib tayyor bo'ladi. Mana go'shtlarni bir xil qilib to'g'rab oldim. Endi chuqur idishimizga solib 5 osh qoshiq soyli sos solib yaxshilab aralashtirib olamiz. Soyli sosu o'zi bilasizlar sho'rba bo'ladi, shuning uchun qaynatayotganda tuz solmadik. Mana endi buni ustini yaxshilab yopib, yaxshilab videoda ko'rib turganingizdek urib-urib yaxshilab aralashtirib qo'yamiz va 30 minutga qoldiramiz. Yaxshilab mazalari go'shtlarning ichigacha kirishi kerak. Ungacha bir dona piyozimizni videoda ko'rib turganingizdek katta-katta qilib to'g'rab olamiz. Va bizga svetofor bavdarskilarimizdan kerak bo'ladi. 3 dona men har xil rangidan ishlatdim. Agar sizlar xohlasangiz, bir xil rangidan ham ishlatsangiz bo'ladi. Videoda ko'rib turganingizdek, somoncha shaklda to'g'rab olamiz. Mana tayyor bo'ldi. Endi bizga 4 dona bodring kerak bo'ladi, o'rtacha shaklda. Videoda ko'rib turganingizdek, bodringni ham yarim oy shaklda to'g'rab olamiz. Mana bodringlarni to'g'ra bo'lib, salat aralashtiradigan idishimizga solamiz. Endi bizga 4 dona o'rtacha kattalikda pomidor kerak bo'ladi. Pomidorni o'rtasidagi yumshoq joyini olib tashlaymiz. Va buni ham somoncha shaklda bir xil qilib to'g'rab olamiz. To'g'ra bo'lgan pomidorlarimizni bodringga qo'shib qo'yamiz. Endi oq kunjutni qovurib olishni boshlaymiz. Qizigan tovaga kunjutni solib, yaxshilab aralashtirib turish kerak, tepasidan ketmaylik. Tez qizaradi, 1-2 minut vaqtingiz ketadi. Salatimizni yana ham ishtaha ochar va mazali qilib beradi. Endi o'sha tovamizni yumasdan, o'sha tovamizga o'zgina yog' solib, piyozimizni qovurishni boshlaymiz. O'rta olovda 1-2 minut qovursangiz yetadi. Juda ham yumshab ketmasin. Ozgina qovurish kerak. Mana ozgina yumshaganidan keyin go'sht solib, 1-2 minutda aylantiramiz. Ko'p qovurmaylik, go'shti qurib ketadi. O'zi pishgan go'sht. Chesnokni 2 dona tishini maydalagichdan chiqazib olamiz. Chesnokni kamroq ko'proq solish bu o'zingizning ixtiyoringizga bog'liq albatta. Ziravorlardan yarim choy qoshiq achchiq garmdori va yarim choy qoshiq kashnichni maydalanganini solib, yaxshilab aralashtirib olamiz. Mana endi balg'aralarni solib, tabga ko'ra tuz solib, yaxshilab qovurishda davom etamiz. Balg'aralar juda ham yumshab ketishi kerak emas. 1-2 minut qovursangiz yetadi. Bu salatim menda juda ham achchiq bo'lmadi, achchig'i me'yorda bo'ldi. O'zingizlarning xohishingizga qarab yana ozgina achchiq qo'shishingiz mumkin. Mana yaxshilab qovurib bo'ldim. Endi buni pomidor bodringga solib aralashtiramiz. Issiqligida aralashtirsangiz ham bo'ladi. Oldindan qovurib tayyorlab qo'ygan kunjutimizni ham solib, yarmini ustini yasatish uchun olib qo'ydim. Yaxshilab aralashtirib, 1 osh qoshiq soyli sos, tabga ko'ra tuz solib, yana yaxshilab aralashtiramiz. 5 minut olib qo'yamiz. 5 minutdan keyin ko'k piyozimizni videoda ko'rib turganingizdek uzun choro to'g'rab salatimizga qo'shib yuborishingiz mumkin yoki dasturxonga tortishingizdan oldin ko'k piyozni to'g'rab solib
aralashtirib, keyin dasturxonga tortishinglarni maslahat beraman. Mana salatimiz tayyor, yoqimli ishtaha, sizlarga ham tavsiya qilaman. Albatta tayyorlab ko'ringlar, yoqadigan umiddaman. Video yoqqan bo'lsa, like bosib, kommentariy yozishdan chiqazmanglar. Kanalda yangi bo'lsangiz obuna bo'linglar va qo'ng'iroqchani bosib qo'yinglar. Retseptlar kolleksiyasi kanalini bemalol Telegram kanali orqali ham kuzatishingiz mumkin. Silkasini opisaniyada va kommentariyada yozib qoldiraman. Mana videoda ham ko'rib turibsizlar, juda ham mazali bo'ldi. Sizlarga ham tavsiya qilaman. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, sog' omon bo'linglar.